Azizlar, dünyada ko'pchilik bilmaydigan bir haqiqat borki, dünyaning qaysiki buyumini, qaysiki matoqini kimgadir ulassangiz, albatta bu o'z-o'zidan kamayib boradi. Bu ko'pchilikka sir bo'lgan haqiqat. Lekin yana bitta haqiqat borki, uni odamlarga qanchalik ko'p ulassangiz, odamlarga qancha ko'p bersangiz, u shunchalik ko'payib boradi. Bu esa ilm. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga Alloh taolodan ilk nozil bo'lgan oyat ham iqro, ya'ni o'qi degan oyat. Albatta ilmni biz kitob o'qishlikdan olamiz. Shunday ekan, barcha qadrdonlarimizni, barcha eldoshlarimizni, o'quvchi yoshlarimizni, barcha fuqarolarimizni kitob o'qishlikka yana bir bora chorlab qolamiz. Albatta mana shunday bir ajoyib bebaho xazinalardan biri Hoji Ahmad Yassaviyning Hikmatlar to'plamidir. Albatta bu buyuk simo, bu buyuk avliyo ko'pchiligimizga ma'lum. Lekin ko'pchilik insonlar uning bebaho xazinasidan, bebaho ilmidan bebahra qolishmoqda. Shunday ekan, barcha kitobsevar xalqimizni, barcha yurtdoshlarimizni, bizni kuzatib turgan barcha kitobsevar o'quvchi yoshlarimizni Hoji Ahmad Yassaviyning Hikmatlar to'plamini o'qishlikka taklif qilamiz. Albatta bu kitobni o'qiganingiz sari yana ham qayta-qayta o'qigingiz keladi. Negaki bu kitobda insonning ruhiy barkamollikka, ma'naviy jihatdan, ma'rifiy jihatdan, odobiy, axloqiy jihatlardan insonni barkamollikka chorlab qoladi. Shunday ekan, kitob hamisha bizni do'stimiz bo'lsin. Albatta mana shu Hoji Ahmad Yassaviyning Hikmatlar to'plami hamisha sizni kitob javoningizdan joy olishini biz tilab qolgan bo'lar edik. Salomat bo'linglar.